Oramızda bordur ota onani qaqshatib o'tkazib yuborganlar ham, norozi qilib o'tkazib yuborganlar ham bordur. Bugun endi boladan qaytyapti. Qaytganda ham 10 barobar qaytyapti, 100 barobar qaytyapti-da, yana bizlarga shikoyat qilganda, qoraka qaysi xatoim uchun deyapti. Qaysi gunohim uchun deyapti. Men Allohdan bunaqa farzand so'ramadim-ku deyapti. Hayotingda ham xuddi shunday deyapti. Agar ota-onangga bir yomonlik qilgan bo'lsang, dilini cho'ktirgan bo'lsang, xafa qilgan bo'lsang, o'sha yomonligingni sen bir marta qilgansan, lekin o'sha hayotingda farzandlaringdan aks sado bo'lib qayta-qayta kelur. Oxiriga eng qo'poliga aytganda assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Ellikqal'a tumani, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qilchinoq jamoat xo'jaligida yashab istiqomat qilardim. Hozirda 3 yashar farzandim Davlet Hosilbekni oqqon tashxisi bilan Toshkent shahar gematologiyasida davolatyapmiz. Aprel oyida boshlandi. Yura olmay qoldi. Ke o'zimiz Bo'ston shahrida 12 kun yotib davolandik. Hech bolamda o'zgarish bo'lmadi. Isitmas tushmadi. Keyin Xorazmga olib ketdik. U yerda 5 kun davolashdi. Iligidan olib tekshirib ko'rishdi. Keyin tezda Toshkentga ketmasanglar bo'lmaydi deb yo'llanma bilan Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda qonun tekshirib ko'rib, analizlar yomon chiqdi. Shu bioximiya bilan davolaymiz. Roziligingiz bildiring deb shunday deyishdi. Oq qon ekan bolangiz deb. Shu onkologik kasalliklar ko'p pul mablag' talab qilar ekan. O'shaning uchun saxovatli, yaxshi insonlardan yordam berishlaringizni so'rayman. Bolam yana sog'lom hayotga qaytishiga yordam beringlar. Ona suting og'zingga kelgungacha san tobiga tayantiratsan bu qilgan ishingga debdi. Hali kuni bir yigit dardini aytyapti. 3ta o'g'li 5-6 marta uribdi. 50'lerge yetib qolgan yigit. Bolalarim meni uryapti, ayolim nariyoqda qarab turibdi. Men aytamanki, hey xudo urgan, bolalaringni senga kelajagi muhim bo'lsa, kelajakda baxtli bo'lishligini xohlasang, sen bolangni qo'lini qayirmaysanmi, bolam? Mayli, bu muammo otang bilan men o'rtamdagi bu janjal. Senlarga taalluqli joy yo'q. Sen ertaga odam bo'ling desang, sen nimaga otangni uryapsan? Bu otang kudib, ona bolasini qaytarmaydimi? Qo'lini qayirmaydimi? Boshini choynay bilan urib yortishmaydimi? Bu meni erim bo'lsa, meni mayli ursa haqqi bor, so'ksa haqqi bor. Lekin sen nima uchun otangni uryapsan? Senga kim huquq berdi? Nima haqqing bor demaydimi? Boshini yortishmaydimi farzandni? Ertaga nima bo'lmoqsan otangni urib? Kim degan odam bo'lmoqsan demaydimi agar bolasini kelajagi? Nima bo'ldi endi bu bolalar? Xudo urdi bu bolalar. Kelajak avlodini izdan chiqardi bu bolalar. Kelajakda bularni avlodidan birorta bir ilmlik, qori, olim, musulmonlarga xizmat qiladigan, zakot beradigan boy chiqmaydi. Agar ertaga oxiratingizni o'ylasaz, keksalik yoshingizni, kelajak hayotingizni o'ylasaz, bugun majbursiz shariat ko'rsatmasiga muvofiq otani hurmat qilishlikka, Rasulullohning tavsiyalariga muvofiq onani hurmat qilish majbursiz. Odamni odamga yaxshi yomoni bo'lishi mumkin. Men bu odam yomon, bu odam yaxshi deyishim mumkin, lekin ota-onani farzandga yomoni bo'lmaydi. Shuni bilib olinglar. Ikki dunyoyimizning xazinasi shularni duosida, birodarlar. Bulardan o'tib duo qilib beradigan inson yo'q, birodarlar. Toping-chi qani? O'rinbosari yo'q zotlar bular. Qani otasi o'tganlar bor, oramizda onasi o'tganlar bor. Tog'angizni, amakingizni, xolangizni, ammangizni o'tkazib qo'yinchi o'rinlariga. Nechchi kun o'tiradi? Nechchi kun turadi u yuzda? O'tira olmaydi. Bu o'rinbosari yo'q zotlar bular. O'sha 80 yoshdagi otalarimizning qo'llari 50 yil avval tog'nursa talqon qiladigan kuvalda edi. Bugunchi qo'llardagi piyalani usha olmayapti. Qaltirab
o'sha piyolani churvoryapti, kerak bo'lsa ovqatni to'kvoryapti. Shu qo'lni shu ahvolga solgan bizlar emasmi? Mana telefoninglarga qaranglar, ota-onasi borlar, baxtli odamsizlarda. Bugun telefoninglarning kontaktida otajonim yoki dadajonim, onajonim yoki volidam degan kontakt bor. Kerak bo'lsa qilasizlar, vaqti kelsa ular qilishadi. Lekin shundoq bir kun borki oldimizga o'sha dadajonim degan kontakt hayotda endi telefonimizda zvonik chalmaydi.